O'zbekiston olimpiya terma jamoasi a'zolarining hujumi. Mirahmatov raqibidan o'tib ketdi. Saitov ham to'pni o'tkazib yubordi. Oxirgacha kurash olib borgan edi. Hozir Mirjaxon darvozabon to'pga chiqadi. Ne'matov, Abduvohid Ne'matov o'z vaqtida to'pga chiqdi. Bu esa Mirjaxonning raqibidan qanday o'tib ketganligi, to'p uchun kurashgan astoydil kirishdi. Omid Narafkan terma jamoa sardoridan o'tdi. Bu ancha baland yo, hozir chap qanotdan o'tib ketish imkoniyati berilmadi futbolchimizga. Eronliklar endi yana to'p bilan. Hammasi hammaga bilasmi nimada? Mana shu o'tayotgan vaqt ichida yaxshi tomonga terma jamoaning o'zgara olishidir. Mana Eron olimpiya terma jamoasi. Mana o'yiniga o'zingiz baho beryapsiz. Lekin ishonchim komil. Oradan 3 oy, 4 oy, 5 oy, 6 oy vaqt o'tadi. Bu terma jamoa balki futbolchilar almashtirilar. Haqiqatan ham kuchayadi. Juda ko'p bor guvohi bo'lganmiz. O'sha Janubiy Koreya terma jamoasi 3-4 ta o'yinini ko'rgandan keyin, "Oh, bu terma jamoani yutsa bo'ladi" degan fikrlar yangraydi. Lekin asosiy hal qiluvchi bahslarda tamomila o'zgaradi Janubiy Koreyaliklar ham. Xuddi shunga o'xshagan holat. Hozir chiroyli chiqdi kombinatsiya, davom etadi. Yaxshi imkoniyat bor. To'xtasinov to'pni sherga yetkazib berdi va uchrashuvda hisob ochildi. Bobir Abduxoliqov raqib darvozasiga to'p kiritmoqda. Faqatgina Nurullo To'xtasinov to'pni ochayotganda hozir qayerda edi, Bobir shuni ko'rib olishimiz kerak. Boburda 3 ta vaziyat bo'ldi. Nihoyat osonlik bilan to'pni raqib darvozasiga joylashtirmoqda. 1-0. Yomon emas. Qani ko'raylikchi. Jasur to'pni yetkazib berdi. Bu yerda ofsayd yo'q. Bobir to'pni sherigiga. Bu yerda Nurullo To'xtasinov. Yo'q, ofsayd yo'q. Ofsayd yo'q. Hech qanday ofsayd haqida gap so'z bo'lishi mumkin emas. Chiroyli chiqdi mana shu kombinatsiya. Yaxshiboyev, Abduxoliqov, Abdullayev, To'xtasinov va Abduxoliqov kombinatsiyasi. Yana futbolchilarimiz hujumda, yaxshi imkoniyat. Jarima maydonchasiga yaqinlashib kelishmoqda, himoyachi to'pni qaytardi. 16-daqiqada futbolchilarimiz gol urishdi. Yaxshiboyev futbolchilarimiz to'pni o'zlarida saqlab turishibdi. Ismoilov yaxshi o'ynadi. Hozir demak yozib qo'yamiz, 16-daqiqa Bobir Abduxoliqov. Endi o'yin sifati haqida biz ko'p gapiramiz. O'sha Misr olimpiya terma jamoasi bilan bo'lgan o'yinlarda ochig'ini aytish kerak, birinchi o'yinda hech kimning ko'ngli to'lmagan edi. Maydonni o'sha chimini ancha o'sib ketganligi haqida gapirsa o'shanda ham ko'pchilik ishonishmadi. Lekin ikkinchi uchrashuvda bilmadim, Lyubinko Drulovich qanday so'zlarni, qanday gaplarni topgan. Ikkinchi o'yinda tamomila o'zgardi terma jamoa. To'g'ri, oxirida o'yinni bo'shashtirib keyin gol o'tkazib yuborishgan, lekin baribir o'yin sifati juda chiroyli chiqdi. O'sha Misr olimpiya terma jamoasi bilan 2 yil uchrashuvni o'zimiz videolardan sharhlab bordik. Haqiqatan ham ikkinchi o'yinga biz yuqori baho qo'ygan bo'lardik. Mana bu safar ham birinchi uchrashuvdagi o'yinni ko'rdingiz, ancha ehtiyotkorlik bor edi. Hozir esa ishonchliroq harakat qilishyapti. Ofsayd yo'q. To'p maydon tashqarisiga chiqarib yuborildi. Yonsiqdan to'p jarima maydonchasi ichiga tashlab berildi. Eronliklarda mana shu holat bor. Ya'ni o'sha portugaliyalik mutaxassis Eron milliy terma jamoasini Karlos Kerush boshqarishni boshlagandan beri, balki oldin ham bordir, juda ko'p ko'ramiz.
yonsiqdan to'pni jarima maydonchasi ichiga tashlay oladigan futbolchi bo'ladi har bir yoshdagi terma jamoasida. Bu bilan alohida shug'ullanishadi. Yaxshi. Oh, o'yin qoidasi buzildi. 3 ta futbolchi to'pga tashlanishdi. Oxir oqibat Shinoza Mahrom qiyinchilik bilan to'pni saqlab qoldi. Mana shu pressing, to'p uchun kurash qo'rqmasdan 3 ta 4 ta futbolchi bitta o'yinchiga tashlanish. Bu ham albatta kerak. Hozir eronliklar o'tib ketishyapti. Yaxshi chiqdi hujum, lekin oxirigacha yetkaza olisha olmadi. Rustayi, Amir Rustayi. Kiritilgan gol. To'p ochilayotganda ham ofsayd yo'q edi. Qolaversa rikoshet himoyachidan bordi. O'sha vaziyatda ham ofsayd yo'q edi. Zarbalar borasidagi ko'rsatkichlar. Yana to'p chap qanotga yetkazib berildi. Ishonchli harakat qilishyapti. Bobur Abduxoliqov va Mirjahon Mirahmadov. 2 ta hujumchi. Qo'rqmasdan Turulovich 2 ta hujumchini maydonga tushirgan. Endi Boburning imkoniyatlari ko'p. Ham hujumda, ham yarim himoyada o'ynay oladi. Juda chaqqon, mana chap qanot yarim himoyasidan hujumga qo'shilyapti va yana yarim himoyaga qaytyapti. O'zbekiston Olimpiya terma jamoasining yutuqlaridan biri bu. Ya'ni nominal 2 ta hujumchi bilan o'yinni o'tkazib turib, yana yarim himoyachisi ham kuchaytirilyapti. Aynan shu Bobur Abduxoliqovning evaziga. Nurlo To'xtasinov orqaga qaytyapti. Eronliklar yana o'tib ketishdi. Yo'q, Nurlo oxirigacha kurash olib bordi va yaxshi. Faqatgina to'pni yetkazib berishda shoshib qoldi. Bu yerda albatta hech ikkilanmasdan turib to'pni tepib yuborish kerak. Alaqulov. Sinovdan Alaqulov. Hech narsa o'ylab topish kerak emas bunday vaziyatlarda. 22-chi daqiqa, 1-0. 16-chi daqiqada Boburjon Abduxoliqov raqib darvozasini ishg'ol qilgan. Burchak zarbasi. Ancha xavfli. To'p o'yin kiritib berildi. Ikkinchi qavatda to'p uchun kurashda yaxshi harakat qilishdi eronliklar. Har bir standart vaziyat xavfli. Abror Ismoilov to'pni qaytarib yubordi. Xatoga yo'l qo'ydi hozir himoyachi. Tezroq, tezroq Jasur. Yaxshi o'ynadi Jasur. Chap qanotga to'p yetkazib berildi. Kombinatsiya chiroyli chiqdi. Yana ochilyapti. Ofsayd yo'q. Ofsayd yo'q. Ilhom Alijonov. Yaxshi chalg'itdi, qarang. Faqatgina to'pni to'xtata olmadi futbolchimiz. Yaxshiboyev. Ushlab qoldi raqibini. Bundan avvalgi hujum ham ancha chiroyli chiqdi. O'sha kombinatsiya, kombinatsion deylik. Qanday futbolchilar oldindan bir-birlarini tushunib, hamjihatlik bor. O'z o'yinlarini namoyish eta olishmoqda. Mazza qilib o'z o'yinini ko'rsatish kerak. Har qanday o'sha hayajonni yenga olish kerak. Juda chiroyli harakat, faqatgina aniqroq o'ynash kerak edi. Mirjahon tayyor edi mana shu to'pni egallab olishga. Endi to'g'ri, qadrli futbol sevar do'stlar, bugun O'zbekiston milliy terma jamoasi a'zolari o'rtoqlik uchrashuvida Iroq terma jamoasiga qarshi maydonga chiqishadi. Mana shu uchrashuv 21:00 da boshlanadi. Faqatgina bu bahs Iordaniyada o'tayotganligi bois u yerda
mana shu uchrashuvni translyatsiya qilish rejalashtirilmagan, ya'ni u yerda kameralar yo'q, hech qanday o'sha PTS, ko'chma texnik stansiyalar yo'q. Va natijada na iroqliklar, na o'zbekistonliklar bu o'yinni professional darajada tomosha qila olishadi. Faqatgina o'sha stadionda o'tirgan bir telefon orqali, YouTube orqali kimdir balki tasvirga ola olsa, o'sha orqali ko'rish mumkin bo'ladi. Demak, astoydil hamkasblarimiz bilan birgalikda harakat qildik, lekin buning iloji yo'q ekanligini alohida ta'kidlab o'tmoqchimiz. Menimcha futbol ishqibozlarimiz buni to'g'ri tushunishadi, chunki signal kelmagandan keyin albatta qiyin. Shota Arveladze stadionga tashrif buyurgan, kayfiyati a'lo darajada. Shota Arveladze, shunga o'xshagan mutaxassislarning, Vadim Abramov ham stadionga tashrif buyurganligi borasida mana ma'lumotlar olyapmiz. Juda ko'pchilik mutaxassislar uchrashuvni tomosha qilib borishyapti. Mana shu mutaxassislarning maslahatlari, fikrlari ham juda kerak Kuperga. Mayli, oddiy maslahat deylik, hamma hozir ikkita futbolchimiz bir-birlarini tushunishmadi. Yaxshiboyev ham to'pni o'tkazib yubordi. Saitov Yaxshiboyevga ishondi. Hozir qo'li bilan o'ynamadimikan? Mana, mana ko'rishingiz mumkin. Bu yerda Ravshan Ermatov ham shu yerda. Bugun havo biroz sovuq. Juda katta tavakkal qildi hozir Abdullayev. Lekin o'tib ketgan edi. Abdulla Abdullayevga nisbatan o'yin qoidasi buzildi. Sinovda, Abdulla Abdullayev ham sinovda. Lyubin Qidirovich uni ham sinayapti. 27 daqiqa 1-0. Xullas, mana shunday mutaxassislarning baribir fikrlari kerak bo'ladi. Chunki mana shu klublarimizda harakat qilayotgan futbolchilar ruhiy holati qanday? Jarohati bormi? To'liq endi oilasida nimalar bo'lyapti? Aynan murabbiylar bilishadi. Kuper balki buni his qilmayotgan bo'lishi ham mumkin. Shu bois ham baribir kerak qandaydir bir maslahatlar deymizmi? Burchak zarbasi. Boburjon Abduxoliqov to'pni jarima maydonchasi ichiga yetkazib beradi. Hozir yoki sherigiga yetkazib berish uchun ham e'tiroz bildiryaptimi? Bu yerda yaqin turib olgan Rustayi. To'pni sherigiga yetkazib berdi. Yaxshi, Yaxshiboyev. Xavfli vaziyat. Hozir Mirjaxon kutmadi. Mirjaxon oldindan kutish kerak edi shunday holat to'p kelishini. Qobilov. Islomjon Qobilov. Sardorlik bog'ichi, demak, Islomjon Qobilovga topshirilgan. Eronliklar to'p bilan. To'psiz harakat qilayotgan futbolchilarimizga e'tibor berishingizni so'ragan bo'lardim. Bir chiziqli sistemada, ya'ni barcha harakatda to'psiz harakat qilayotganlar ham va to'p hozir egallab olindi Aliqulov tomonidan. To'pni to'xtatishga ulgurdi eronlik futbolchi. Kuchli zarbani qabul qilib olgan bo'lsa-da, oxirigacha kurash olib bordi va mana endi futbolchilarimiz to'pni maydon tashqarisiga chiqarib yuborishdi. Yana Husniddin Aliqulov. Yonsiqdan eronliklar to'pni o'yin kiritib berishadi. Endi to'p nazorat qilish borasida ham hozir qarshi hujumda o'ynasa bo'ladi, yaxshi imkoniyat bor futbolchilarimizda. Nurullo To'xtasinovni
ko'tarib yubordi. Uchi Omid Norovkan. Karima zarbasi. Uchrashuvning 30-daqiqasi. Hisob 1-0. Ana shu qarshi hujumlarda tezkorlik bilan o'tib ketish borasida ko'proq mashq qilish kerak. Chunki hozirgina mana biz ko'rdik, To'xtasinov agar yiqitilmaganda imkoniyat bo'lardi. Yaxshi harakat qilishdi Ismoilov. Yaxshi. Abdullayev endi o'zini ko'rsatyapti. Eron Olimpiya terma jamoasi a'zolari yana mana qarshi hujumga o'tib ketadigan payt mana shu yerda. Shu bosh hakami hozir o'yinni to'xtatyapti, chunki futbolchilardan biri jarohat olgan. To'pni chiqarib yuborish kerak edi. To'qnashuv bo'ldi. Jasur Muxtorov shifokorlarni yoniga chaqiryapti. Ko'ramiz, xo'p. Birinchi bo'lib baribir Abdullayev to'pga borgan ekan, lekin oyog'ini noto'g'ri tashlagan. Eron Olimpiya terma jamoasi a'zosi. Natijada mana shunday jarohat. O'yindan oldin Toshkentda biroz yomg'ir yog'ib o'tdi, lekin hozir ob-havo ancha yaxshi. Haqiqiy futbol o'ynaydigan havo. Farhod Majidini ko'rdingiz. Haqiqatan ham Eron futbolida ajoyib futbolchilar yetishib chiqqan. Aladayi birinchi bo'lib o'sha Aladayi tilga olinadi, chunki terma jamoasi bilan bo'lgan bahslarda aynan Aladayi katta sahnaga chiqqanligini muxlislarimiz yaxshi bilishadi. Xodadat Azizi. Endi bir qator futbolchilarni sanab o'tishimiz mumkin. O'yin davom etadi. Eronlik futbolchiga tibbiy yordam ko'rsatildi. Bu albatta inobatga olinadi mana shu vaqt. Saitov to'pni maydon tashqarisiga chiqarib yubordi. Eronliklar endi shoshilishmoqda. Darvozabon to'pni oldinga tepib yubordi. Ancha hamjihatlik bilan harakat qilishyapti ikkita himoyachi. Orqada qolgan chap qanotga yana Saitov. Saitov to'pni saqlab qolishga harakat qildi, chunki Yaxshiboyev ochilayotgan edi, faqatgina mo'ljalda adashdi. Mana shunday holatlar kerak, ya'ni o'sha to'pni saqlab qolishga, hujumni davom ettira olishga, faqatgina qaytaravermasdan, ya'ni o'sha futbolchida o'ziga bo'lgan ishonchni orttiradi. Yaxshiboyev bu safar ham to'p uchun kurash olib borgan futbolchi. 15-chi raqamda harakat qilayotgan Said Abolfozil Razoxpurizoyi. Hakamga e'tiroz bildirgan edi. Eronliklar to'p bilan. Oxirgi 5-10 daqiqa Eron Olimpiya terma jamoasining ustunligida o'tyapti va qarshi hujumlar uyushtirish uchun bizning terma jamoada vaziyatlar yuzaga kelyapti. Imkoniyat paydo bo'lyapti. Faqatgina foydalanish kerak. Chunki diqqat bilan e'tibor berayotgan bo'lsangiz, ikkita himoyachi hozir qolyapti. Qolgan barcha futbolchilar hujumga zo'r berishyapti Eron Olimpiya terma jamoasida. Bu menimcha o'sha Farhod Majidining ko'rsatmalari bo'lishi kerak.
faqatgina qarshi hujumda o'tib keta olsak hozir. Jarima zarbasi, yana bir standart vaziyat, ancha xavfli. Biz ko'pincha eroliklardan, standart vaziyatlardan gol o'tkazib yuborganmiz. Himoyachilar yaxshi o'ynashdi bu safar, to'p qaytarib yuborildi. Oh, o'yin qoidasi buzildi, lekin to'p O'zbekiston Olimpiya terma jamoasi a'zolarida. Qarshi hujumga o'tib ketmoqdamiz. To'xtasinov. To'pni o'zida saqlab turibdi. Yaxshi o'ynadi. O'ng qanot bo'sh. Saitov. Xavfli vaziyat. Saitov to'pni yuqoriroq ko'tarib yubordi. Mirchaxonning bo'yi baland ekanligini biladi. Lekin baribir hozir Mirchaxon astoydil tayyor turgan edi. Biroz pastroqdan to'p yo'naltirilganda Mirchaxon ham o'z ishini qilib ketishi mumkin edi. Mirchaxon Mirahmanov. Albatta muxlislarning soni kam. Bugun Paxtakor markaziy stadionida bundan ko'proq muxlislarning tashrifini kutgan edik. To'xtasinov chiroyli to'xtatdi to'pni. Sheriga yetkazib berdi. To'rtta futbolchimiz imkoniyat bor, ochilyapti hozir o'ng qanotga to'p yetkazib berildi. Yaxshiboyev aldab o'ta olarmikan? Yo'q, to'pni sheriga yetkazdi. Xavfli vaziyat, gol. 2-0. Boburjon Abduxoliqov. Mana shunday gollar kerak bizlarga. O'zbekiston milliy terma jamoamiz a'zolariga. Yaxshiboyev yaxshi ko'ra oladi. Endi bu yerda hozir Yaxshiboyevdan ham yaxshiroq harakat qilgan futbolchi To'xtasinov bo'ldi. Lubinka Drulovich ko'ngli to'q. Bobur Abduxoliqov dublga erishmoqda. Lekin baribir Yaxshiboyevga qoyil qolish kerak. To'xtatdi, qaradi. Aldab o'tsa kerak deb o'ylagan edim. Mana juda chiroyli uzatma. Mana shu uzatma ham chiroyli bo'ldi. To'xtatdi, oshirdi. Va Boburjon Abduxoliqov. O'zi boshlab bergan ekan. Boburjon Abduxoliqovning o'zi boshlab bergan ekan. O'zi oshirdi. O'zi qabul qilib oldi, o'zi urdi. Bu haqiqiy Boburning goli bo'ldi. Boburjon Abduxoliqov. Boburiylar avlodidan biz ko'p gapiramiz. Haqiqatan ham Abduxoliqov yaxshi sport formasida bo'lsa qiyin bo'ladi uni to'xtatish. 36 daqiqaga yozamiz. Bu safar Boburjon Abduxoliqovning golini. 2-0. Mana meni taxminlarimni yo'qqa chiqarishyapti futbolchilarimiz. Ikkinchi uchrashuvda eronliklar o'zlariga kelishi kerak. Lekin bir narsani tan olaylik, qarang, qarshi hujum. To'rtta futbolchimizda imkoniyat. Erondan bitta himoyachi qolgan. Qolganlar endi yetib kelyapti. Yaxshiboyev. Aldab o'tdi. To'p chetga yetkazib berdi. Zarba. Abror Ismoilov. Lekin qarshi hujum evaziga ikkinchi gol kiritilganligini ham ta'kidlashimiz kerak. O'yin qoidasi buzildi. Hozir butun jamoa bo'lib oldinga o'tib ketdi eronliklar. To'rtta futbolchimiz bitta himoyachiga qarshi chiqishlari mumkin edi. Mayli, ikkitasi orqaga qaytishga yetib kelgandir, ulgurgandir. Lekin Yaxshiboyev ko'rdi bo'sh turgan, qarang mana, ko'rdi Rahmat Mirjaxonni. Mirjaxon esa to'pni to'xtata olmadi. Abror Ismoilovning zarbasi esa himoyachiga tegib yakuniga yetdi. Ya'ni himoyachi to'pni qaytardi. Qobilov. Yaxshi. Bir-birlarini qo'llab-quvvatlashmoqda. Yana chap qanotga. To'xtasinovni maydonni yaxshi ko'ra olishi shaxsan menga yoqyapti. Bir vaqtlari Server Jeparov o'zining eng yaxshi sport formasida bo'lganida, o'sha yoshlik paytida ham chiroyli ochilardi, ham
o'yinni boshqarishi juda yaxshi. Bu safargi hujumga aniqlik yetishmadi. Nurullo tayyor edi. Topni yetkazib berishdagi biroq shoshilibroq harakat qilishdi futbolchilarimiz, lekin yomon emas. Ya'ni o'sha raqib bosimni kuchaytirayotgan pallada futbolchilarimiz o'zlarini yo'qotib qo'yishmayapti. Bemalol o'z o'yinlarini namoyish qilishmoqda. Mana shu o'z o'yinini namoyish etish sharhlovchilar ko'pincha shu jumlani gapirishadi, ishlatishadi. Hozir Mirahmatov kimga to'p ishiga yetkazib berdi. Yaxshi imkoniyat bor. Darvoza bo'sh qoldi. Yaxshiboyev. Yo'q, o'tib keta olmadi bu safar. Lekin hujum davom etadi. Ochiq futbol namoyish etishmoqda ikkala jamoa a'zolari. Biz endi ochiq va hujumkor futbol ko'ryapmiz. Vaziyatlarning soni ko'payayotganligidan ham bilib olishingiz mumkin. Eronliklar katta tavakkal qilishyapti. O'yin qoidasi buzildi. Boburjon Abduxoliqov. Ana qarang. Oxirigacha kurash olib bordi Bobur. Santimetrlar yetishmadi hat-trik erishish uchun. Jarima zarbasi. To'p o'yinda osonlik bilan himoyachimiz to'pni qaytarmoqda. Mirahmatov oldinga o'tib ketdi, chap qanotdan to'p ishiga yetkazib berdi. Yo'q. Ancha ter to'kdi bugun Bobur, ancha ter to'kyapti. Qolaversa hozirgi uzatma biroz noaniqroq ham edi. Ham yarim himoyada, ham hujum chizig'ida o'ynash, bilasizmi, bu juda katta kuch talab etadi. Ne'matov. Yaxshi, ancha qaltis, lekin o'z vaqtida to'pni yetkazdi. Ismoilov. Abror oldinga qarab boryapti. Saitov biroz oldiroq o'tdi. Yaxshiboyev. daqiqa. Birinchi bo'limning 43 daqiqasi. Hisob 2-0. Yaxshiboyev. Chap qanotga to'pni yetkazib berdi. Abduxoliqov. Orqaroqqa. Abdullayev ochilyapti. Abdullayev. Futbolchilarimiz to'pni saqlashmoqda hozircha. Juda yaxshi, chiroyli tarzda to'xtatib oldi Bobur Abduxoliqov. Yaxshiboyev. Aldab o'tdi ikkinchisini, lekin bu safar to'pni to'g'rilay olmadi o'ziga. Aldab o'tdi va zarba berish kerak edi Saitov. Yaxshi o'yladi. Zarba beraverish kerak edi chap oyoqda. Abduxoliqov. Top yana maydon tashqarisiga chiqib ketdi. 2-0. 16 va 36 daqiqalarda Boburjon Abduxoliqov raqib darvozasiga to'p kiritgan va hozircha birinchi bo'limdan ancha ishonchli o'tkazishyapti. 6 bir yo'li 6 futbolchining almashtirilishi menimcha shunga sabab bo'layotgan bo'lsa kerak balki.
Hozir esa chiroyli uzatma. Burchak zarbasi. Mehdi. Gaidi, Mehdi Gaidi demek ulgurupti. Topga o'z vaqtida. Sanjar Shoyusupov burchakni ko'rsatdi. Bayroq bilan top jarima maydonchasi ichida yana Mirahmatov. Uzoq masofadan zarba. Ne'matov o'z o'rnida. Mana qarshi hujumga o'tib ketsa bo'ladi hozir. Oshirish kerak, oshirish kerak. Yaxshiboyev. Voy molodets. Yaxshi o'ylagan edi, yaxshi o'ylagan edi. Nima uchundir oldinga boravermadi. Raqibidan to'pni o'tkazdi. Harakat qila berish kerak edi. Barakalla. To'p qaytarildi. 1 daqiqa vaqt qo'shib berildi birinchi bo'limga. Abdullayev, To'xtasinov eronliklar endi to'pni egallab olishdi. Rustayi Abdullayev to'p uchun kurashga borgan edi. Muhabbi yana to'p futbolchilarimizda. Abdullayev uzoqlashtirib yubordi to'pni. O'yin qoidasi buzildi sariq kartochka. Abror Ismoilovga. Albatta juda alam qiladi, mana shu qo'shimcha 1 daqiqa ichida bu sariq kartochkaning olinishi, lekin to'g'ri qildi. O'tib ketayotgan edi, boshqa iloji yo'q. Uchrashuvdagi birinchi sariq kartochka. Vaqt, birinchi bo'lim vaqti poyoniga yetib bormoqda. Menimcha muxlislarimizning ko'ngli to'ldi birinchi bo'limda. Har holda raqib Eron Olimpiya terma jamoasi bo'lganligi uchun. Voq chiroyli kombinatsiya. Ketma-ket 2 marta zarbani bartaraf etmoqda darvozabon Ne'matov. Hozir endi omad ham deyish mumkin, lekin darvozabon yaxshi o'ynadi. Oxirgi birinchi bo'limning oxirgi pallalarida haqiqatan ham muqarrar goldan qutqaryapti. Keling tomosha qilamiz. Ofsayd yo'q, zarba berildi. Bu birinchi zarba, bu ikkinchi zarba. Darvozabon qo'li bilan to'pni qaytarib qoldi. Qoyil. Birinchi bo'lim qahramoni esa Bomirjon Abduxoliqov. Hozircha hisob 2-0. Keling biz ham futbolchilar bilan birgalikda biroz dam olamiz. Tanaffus.